Farobiyning talqinicha matematika, tabiatshunoslik, metafizika fanlari inson aqlini bilimlar bilan boyitish uchun xizmat qilsa, grammatika, mantiq, she'riyat kabi ilmlar fanlardan to'g'ri foydalanishni, bilimlarni boshqalarga to'g'ri tushuntirish, ya'ni aqliy tarbiya uchun xizmat qilgan. Siyosat, axloq, ta'lim tarbiyaga oid bilimlar esa kishilarning jamoalarga birlashuvini, ijtimoiy hayotga tegishli qoidalarni o'rgatadi. Farobiy odamlar hayoti davomida to'rtta kasbga zarurat sezadi deb aytadi. Bulardan birinchisi dehqon ishi, ya'ni taom ishi aynan mana shu dehqon bilan bog'liq deb aytadi. Va ikkinchisi bofanda, ya'ni to'quvchilik. Hozirgi zamon tili bilan aytganda tikuvchilik, ya'ni libos ishi albatta mana shu bofanda bilan bog'liq deb aytib o'tadi. Demak, uchinchi kasbni banno, ya'ni imorat bino qiluvchi deb aytadi. Albatta, bu imorat ham uy, maskan inson hayoti uchun zaruriyat hisoblanadi. Va to'rtinchisi soyis, ya'ni siyosat yurituvchi va bu boshqaruvchi va jamoat tartibini nazorat qiluvchi deb ham ataladi. Chunki odamlar har doim ham mana shu ishlarni amalga oshirganda o'zlariga mana shu siyosat yuritishni, siyosatniga muhtojlikni sezadi. Demak, Farobiyni yuqorida aytib o'tgan so'zlari bugungi kunda ham o'z ahamiyatini yo'qotgan emas. Bugungi kunda ham dolzarb hisoblanadi. Chunki dar haqiqat u aytib o'tgan kasblardan biri dehqonchilik, bugungi kunda agrosanoat darajasida, ya'ni qishloq xo'jaligini rivojlantirish aynan bugungi kundagi mamlakatimizni jahonga yuz tutishida juda katta o'rin egallaydi. Farobiy aytib o'tgan kasblardan biri bu bofanda, ya'ni to'quvchilik va hozirgi zamon tili bilan aytganda tikuvchilik. Inson hayoti davomida har doim ham mana shu chiroyli liboslarga ehtiyoj sezadi. Va uchinchisi bu banno, ya'ni bino imorat quruvchi. Mana bugungi kunda bizni mamlakatimizda juda katta qurilish ishlari olib borilmoqda va bu bino inshootlar har doim ham mana shu inson hayotiy zaruriy ehtiyoji sifatida insonga kerak bo'lgan. Va to'rtinchisi soyis va bugungi kunda ham inson o'z ishlarini demak tartib bilan amalga oshirilishida albatta mana shu siyosat muhim hisoblanadi va qilgan ishlarini tartibga nazoratga olinishida siyosat har doim ham dolzarb masala hisoblangan. Abu Nasr Farobiy tabiblik bilan bevosita shug'ullanmagan bo'lsa-da, manbalarda allomaning nazariy tibbiyotni yaxshi bilganligi ta'kidlanadi. Uning tibbiy qarashlari inson a'zolari haqida risolasida bayon qilingan. Albatta, o'rta asrlarda uyg'onish davrida insonni o'rganish, insonparvarlik, insonning xilqatini o'rganish, uni tarbiyalash, uni kuchidan oqilona foydalanish masalalari o'sha o'rta asr sharq olimlari uchun juda mushtarak muammo hisoblangan. Bu haqda Beruniy ham, Farobiy ham, Ibn Sino ham juda mukammal yozgan. Shulardan Abu Nasr Farobiy ham bundan mustasno bo'lmagan. Boshqa bir rivoyatlarda aytiladiki, Farobiyni bir dushmanlari deydi, sahroda tashlab ketadi deydi. Bu bir ustozimizdan eshitgandim shuni. Shunda u kishini ko'rchak tutib qoladi, kasal tutib qoladi. Keyin odamlar ketib boshqa shaharga borgandan keyin Farobiy endi albatta vafot etgan bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Keyin oradan 3 kun o'tgandan keyin Farobiy o'sha qishloqqa yetib boradi. Va haligilar ko'rib hayron qoladi. Bu odam deydi, ko'rchak kasaliga mubtalo bo'lgan deydi. O'zini qanday Farobiy o'zini o'zi shu joyda deydi, operatsiya qilgan deydi. Qanday bu endi bir mo'jizaga o'xshagan narsa, inson ishonmasligi mumkin, lekin shuni odamlar o'zini daraxt shoxidan bo'lgan igna bilan o'zini deydi, ko'rchagini deydi, olib tashlagan va tirik qolgan degan gaplar gapiradi. Demak, bu Farobiyni nimadan boshqa ilmlar bilan birgalikda tabobatdan juda katta ma'lumotga ega bo'lganini bildiradi. Va buni asarlarda ham o'zini albatta ko'rish mumkin. Bunga ajablanmasa ham bo'ladi. Chunki inson tabiatini, xulqini yaxshi bilgan odam albatta
o'sha o'rtasidagi olimlar birinchi diniy ilmlarni chuqur bilgan, keyin tabobatni yaxshi bilgan. Juda ko'p misollar keltirish mumkin. Albatta Farobiy ham bundan mustasno bo'lmagan. Alloma Abu Nasr Farobiy jamiyatning barcha bo'g'inlari, komil inson tarbiyasi haqida so'z yuritar ekan. Asarlarda do'st tanlashda to'rtta jihatga alohida e'tibor berish kerakligini ta'kidlaydi. Birinchisi, do'st tanlamoqchi bo'lgan insonning ilmi o'tkir bo'lishi. Ya'ni har tomonlama aql, zihni o'tkir, ilmi kamolatiga yetgan bo'lish kerak deb aytadi. Ya'ni biron bir xatolik bo'ladigan bo'lsa, u o'z ilmi bilan senga yordamga keladi va to'g'ri maslahat beradi, to'g'ri ishga yo'naltiradi deb aytadi. Ikkinchisi esa do'st tanlashda nasl nasabi toza bo'lgan insonni tanlashni aytadi. Chunki albatta u eng avvalo mana shu nasl nasabi toza inson seni jamiyatdagi obro'yingni ortishinga, jamiyatda obro'li inson bo'lib kamolga yetishinga yordam beradi deb aytadi. Va uchinchisi, do'st tanlashda har tomonlama ham nazari, ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan boy bo'lgan odamni, ma'nan boy va qolaversa moddiy jihatdan ham boy bo'lgan insonni tanlashni tavsiya etadi. Ya'ni mabodo hayotda qiyinchilikka uchrab, ba'zida inson hayotida og'ir kunlar bo'ladi, qiyin kunlar bo'ladi, sog'ligini yo'qotadi. Mana shunday kunlarda o'sha ma'nan va moddiy jihatdan boy do'sting senga yordamga keladi deb aytadi. Farobiy do'st tanlashda 4-chi e'tibor beradigan narsa bu o'sha do'stini har doim ham yaxshi kayfiyatda, quvnoq bo'lishligini istaydi. Chunki inson ba'zida o'sha tushkun holatlardan olib chiqib ketishi uchun ham unga mana shu do'st kerak bo'ladi. Davralarga borganda, davralarda uning o'sha so'zlarini eshitgan odamning kayfiyati ko'tarilishi va u bilan birga yurganda doim yaxshi so'zlarni so'zlashligi insonga kuch-quvvat bag'ishlaydi. Va albatta buning uchun Farobiy aytgandek, har doim ham insonga zaki do'st kerak bo'ladi. Farobiyning falsafiy ta'limoti mohiyat e'tibori bilan an'anaviy ilohiyot kalomdan tubdan farq qilib, ilmiy g'oyalar bilan yo'g'rilgandir. Farobiy falsafasiga ko'ra, olam yagona mavjudotdan iborat. Bilish jarayoni doirasida mantiqqa o'rnini ko'rsatib berganlar. Ya'ni aql bilan mantiq qanday bog'langan, mantiqqa qanday qoidalari bor, qonunlari bor. O'sha Aristotelni mantiq haqidagi ta'limotini yana bir yuqoriroq pog'onada davom ettirganlar va rivojlantirganlar. Bu ham ularning bir buyuk hissasi falsafa doirasida ham. Ya'ni falsafani metodologiya sifatida qarash kerakligini ko'rsatib berganlar. Ya'ni mana shu bilish jarayonini natijasida olingan bilimlarni shu borliqqa o'zgartirish uchun usul sifatida ishlatish kerakligi haqidagi ta'limotlari, butun fanlarni o'sha zamondagi fanlarni hammasini klassifikatsiya qilib tavsiflab berganlar. Bu ham bir o'zi bitta shuni o'zi bir katta buyuk hissa-da. Borliqning kelib chiqishi haqida Farobiy ta'limotida mavjudot 4 unsur: tuproq, suv, havo, olovdan tashkil topadi. Osmon jismlari ham shu unsurlarning birikuvidan vujudga keladi. 4 unsur falsafasi juda sharqda mashhur. Hind falsafasida ham bor, Avestada ham bor bu narsa va islom ta'limotida ham juda Yunon falsafasida ham bu 4 unsur haqida gap ketadi. Demak, havo, suv, tuproq va nur, quyosh. Albatta. Endi buni tushuntirish juda ham uncha qiyin emas, albatta. Lekin Farobiylar o'sha har bir unsurni tabiatini, uni qanday paydo bo'lganligi, xususiyatini ochib berishga juda katta harakat qilgan.
Ve şunun için o bunu asarı bir tamamen okarasanız minnallar ruhiyeye asaslanması mümkün. İkinci cihattan bu tabiatşünaslıkla hizmet kılışı mümkün. Üçüncüden astronomiye hem hizmet kılışı mümkün. Ve bu Osman cisimden örgeniş, fazanı örgenişge hem atmosferen örgenişge bugün bilimlerine hem asas hesablanadı. Fayda var hesablanadı. Çünkü elbette insan çar unsurda bilmezden durup bu tabii fenlerde umumen özdeşte olmayıdı. Çünkü Farabi bana şu nersene ilimlerini, her bir ilimini, iptidasını cidde mükemmel düşündürüşke daim hareket kıyam. Farabi orta asırlarda birinci bo'lib jamiyatning kelib chiqishi, maqsad va vazifalar haqida izchil ta'limot yaratdi. Bu ta'limotda ijtimoiy hayotning ko'p masalalari, davlatni boshqarish, ta'lim-tarbiya, axloq, ma'rifat, diniy e'tiqod, urush va yarash, mehnat va boshqalar qamrab olingan. Ijtimoiy fanlar bo'yicha mana fozil odamlar shahri bir kitobida larda demak katta bir tadqiqot qilganlar jamiyat hayotini jamiyatni har tomonlama o'rganganlar desak bo'ladi. Ya'ni jamiyatni turli demak mehnat taqsimoti bo'lishi haqida insonlar har xil sohada ishlashga zarurati borligi haqida bir-birini demak hamkorlikda bir-birini ihtiyojlarini qondirishligi ya'ni jamiyatda mana shunaqa mehnat taqsimoti bo'lishi kerakligi har xil demak qatlamlar mavjudligi rahbarlar bo'lishi va o'sha zarurligi va o'sha rahbarlar demak yuksak saviyada rivojlangan bir komil inson bo'lsa yaxshi bo'lishligi agar bitta odam baribir hamma narsani bilishi qiyin bo'lganligi hisobidan demak rahbarni doirasida demak bir maslahat beruvchi olimlarni bir anjumani bo'lishi kerakligi haqida va o'sha olimlar mutaxassislar maslahat berib turishi va o'sha rahbar bo'layotgan shaxs o'shalarni fikrini hisobga olib o'zini demak qarorlarini, farmonlarini chiqarish kerakligi haqida bu juda bir büyük bir g'oyalar butun o'sha zamondagi jamiyatni butun strukturasini ko'rsata olganliklarini dalolati. Komil jamiyat komil insonni shakllantiradi degan va shu yuqori saviyada rivojlangan shaxslar yuqori saviyada rivojlangan jamiyatni paydo bo'lishiga va rivojlanishiga katta hissa kiritishi haqida, ya'ni bilimni jamiyatda ko'paytirish kerakligi haqida, ya'ni o'qitish jarayonini tashkil qilish kerakligi haqida juda ko'p mana shunaqa hatto zamonaviy hayotga juda to'g'ri keladigan g'oyalarni, umumiy insoniy g'oyalarni nafaqat bir davlatga, ko'pchilik insoniyat yaratgan davlatlarga, jamiyatlarga mos keladigan ta'limotlarni demak 1000 yillardan ko'p avval ilgari surganliklari, ularni bir daho qobiliyatlari borliklari haqida isbot desak bo'ladi. Farobiy baxt saodatga erishuv haqida risola asarlarida o'zining orzu qilgan adolatli jamiyatini yana ham yorqin tasvirlaydi. Alloma ontologik nazariya hamda bilish nazariyasi asoslarini ham yaratgan mutafakkir olimdir. Farobiy bobomiz ontologik ta'limot ham yaratgan. Ya'ni falsafada mana bilish nazariyasi bor. Bilish jarayonini ifodalab beruvchi, umumlashtiruvchi g'oyalarni jamlaydigan va ontologiya bor. Ya'ni borliq haqida ta'limot. Shu borliq haqida ta'limotga ham juda bir katta hissa kiritganlar, bilish nazariyasiga ham katta hissa kiritganlar. Mana borliq haqida ta'limotlarida shu
borliqqa vujudi vojib deb asos bo'ladi deb qaraganda, ya'ni o'zi mavjud bo'lishi uchun boshqa narsaga zarurati yo'q narsa, ya'ni o'zi yaratuvchi degan bir qismi bor borliqqa, shu undan tashqari vujudi mumkin bor, ya'ni paydo bo'lishi mumkin bo'lgan yo paydo bo'lishi mumkin bo'lishi shart bo'lmagan qismlari bor borliqqa, ya'ni o'sha vujudi vojibdan vujudi mavjud paydo bo'ladi muayyan shakllarda va bu paydo bo'lish jarayoni emanatsiya shaklida sodir bo'ladi, ya'ni pog'onama pog'ona borliq paydo bo'ladi degan büyük bir ontologik ta'limotni yaratganlar. Bu demak o Platonni, Aristotelni ta'limotlarini va neoplatoniklarni ta'limotlarini sintezi deb qaralishi mumkin. Ya'ni bu butunlay bir yangi ta'limot, u falsafada Farobiy bobomizdan avval mavjud bo'lmagan ontologik ta'limot. Yana bilish nazariyasiga ham juda katta hissa kiritganlar. Farobiy musiqa haqida katta kitob degan ko'p jildli asari bilan o'rta asrning yirik musiqashunosi sifatida ham mashhur bo'ldi. Farobiy o'sha davrdagi boshqa allomalar singari Farobiy musiqa ilmidan ham xabardor bo'lgan, o'zi ham musiqa asboblarini yaratgan va uni mohirona chalgan degan fikrlar ham beriladi va Farobiy musiqa ilmiga oid alohida bir risola ham yozganligi bejiz emas. Shulardan biri demak juda ko'p naql keltiriladi, boshqa kitoblarga ko'chib yuradi, sababi Farobiy dedi bir o'zini tanitmas edi dedi. Agar u kishini Farobiy Abu Nasr ekanligini sezib qolsa, uni qo'yib yubormasligi yoki masalan unga ko'p suhbatga tortishib, uni vaqtini olishlari yoki shon-shuhratga sabab bo'lib, unga nisbatan, uni shaxsiga nisbatan katta hurmatlar yoki unga bir xushomadlar bo'lmasligini oldini olish uchun o'zini bekitib yurgan deydi. Oddiy kiyimlar kiyib yurgan deydi. Va shunday bir rivoyat keltirishadiki, Abu Nasr deydi, bir davraga kirib, bir quvnoq, bir rubobda kuy chaldi deydi. Odamlar juda xursand bo'lib, zavqlanib ketishdi deydi. Undan keyin deydi, u o'sha asbobini torlarni o'zgartirib, uni boshqatdan chalganda hamma deydi yig'lab qoldi deydi. Ana undan keyin deydi u yana o'sha asbobini torlarni joylarini o'zgartirib yana bir kuy chalgandan keyin deydi o'sha majlisda o'tirganlar hammasi deydi uxlab qoldi deydi. Keyin Farobiy deydi o'zini uxlab, hatto qorovul ham uxlab qolgandan keyin uni sezdirmasdan sekin chiqib o'zini yo'liga, manziliga ketgan deydi va shunday qilib o'zini Farobiy ekanligini odamlarga shu joyda bildirmasdan ketgan va hammani qoyil qoldirgan degan rivoyat gapiriladi. Farobiy o'z davridayoq buyuk olim sifatida mashhur bo'lgan. Sharq xalqlarida u haqda turli hikoya, rivoyatlar vujudga kelgan. O'rta asr olimlaridan Ibn Xallikon, Ibn al-Qufti, Ibn Abi Usabbi'a, Xaybaqiylar o'z asarlarida Farobiy ijodini o'rganib, uning g'oyalarini rivojlantirganlar. Temuriylar davrida Farobiy asarlari haqida kam gapiriladi, lekin o'sha Iron olimlaridan bo'lgan Miskvayhni Tahzibul Axloq asari va boshqa asarlarida Farobiyga suyanganligi, Farobiydan ta'sirlanganligini keltirib o'tadi. Demak, Farobiy asarlaridan ta'sirlangan olimlar o'sha Damashqda, Isfahonda, Ray shahrida o'sha juda ham ko'p bo'lgan. Va bu olimlar keyin kelajakda ular arab tilidan tashqari fors tilida Farobiy asarlarini sharhlab kitoblar yozgan. Shuning uchun Eronda ham Farobiy asarlari juda chuqur o'rganiladi. Demak, uni jahon shumul ahamiyati faqat arab tili bilan cheklanmaydi. Uni asarlari keyin o'sha davrda ham, o'z davrida ham boshqa tillarga tarjima qilingan va bugungacha demak Farobiy meros sifatida yashab kelmoqda. Izdoshlari mana Ibn Rushd Farobiyni
talimotiga, Ibn Sino'ning talimotiga tayanib juda bir Yevropada keng tarqalgan averoizm talimotini yaratgan. Averoiz deb shu Ibn Rushdni Yevropada averoiz deyishgandi. O'shani talimoti Yevropada juda keng tarqalgan, juda katta ta'sir ko'rsatgan. Yevropa fani ta'limoti, mana shu falsafi oqimlari shakllanishiga juda katta ta'sir ko'rsatgan. U Ibn Rushd shu Farobiyga tayangan va Ibn Sino Farobiyga tayangan, Ibn Rushd ikkalasiga tayangandi. Shuni natijasida o'sha Ibn Rushdni merosini o'rganish keng tarqalgan bo'lgan, hatto ergashish g'arbda keng tarqalgan bo'lgan. Shuni natijasida shu Farobiyni merosini ham o'rganishgan. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, ilm ahli Farobiy ijodiga hurmat bilan qarab, uning merosini chuqur o'rgangan va bu ish davom etmoqda. Ular orasida nafaqat yurtimiz olimlari, balki yevropalik olimlar ham bor. Farobiy asarlari o'zlari hayot bo'lgan davrda mashhur bo'lib ketgan. Ular arab tilida yozilganligi uchun birinchi shu Farobiyni merosini o'rganuvchilar arab tilida ishlaydigan butun shu islom sivilizatsiyasi, musulmon sivilizatsiyasi doirasida tadqiqotchilar o'sha hayot vaqtlaridan o'zi boshlangan. Keyin yana shu doirada davom etgan, undan so'ng va tezkorlik bilan bu asarlar lotin tiliga ham tarjima qilingan va mana g'arb sivilizatsiyasi doirasida ham o'rganilish qizg'in davom etgan. Qadimgi yahudiy tiliga ham tarjima qilingan. Ular ham demak o'zlaricha ancha e'tibor bilan o'rgangan asarlarini. Yana bir qator tillarga tarjima qilingan. Yevropada juda katta tadqiqotchilar chuqur o'rganishgan. Shu rus tiliga ham ko'p asarlar tarjima qilingan. Mana o'zuzani mintaqada o'zuzani xalqlar doirasida qaraydigan bo'lsak, mana ko'p tadqiqotlar o'tkazilgan O'zbekistonda, Turkiyada, Qozog'istonda juda katta e'tibor bilan Farobiy bobomizning merosi o'rganilgan. Mana O'zbekistonda O'zbekiston farobiyshunosligini katta bir yutuqlarga erishishiga akademik Muzaffar Muhiddinovich Xayrullayev buyuk hissa kiritgan desak bo'ladi. Chunki ular butun shu meros Farobiy bobomizning merosini o'rganishga bir umr bag'ishladilar desak bo'ladi. Butun asarlarini nashr qilinishida ham, tarjima qilinishida ham, o'zlari tadqiqotlar ham yozganlar, butun juda katta tadqiqot ishlarini tashkil qilganlar, ko'p shogirdlar shakllantirganlar. Sharqu g'arbda birdek e'tirofga sazovor bo'lgan Abu Nasr Farobiy milodiy 950-yilda 80 yoshida Damashqda vafot etgan. Tarixiy manbalarda keltirilishicha, allomaning janozasini podshoh Sayfuddavla ibn Hamdon o'qigan ekan. Endi bu kishining vafotlari haqida ham ma'lumotlar bor. 950-yilda Damashqda vafot etgan bu kishi va qabrlari hozir Bobi Sag'ir degan qabristonda hozir ham mavjud va o'sha davrda bizni ko'p allomalarimiz Beruniy, Xorazmiy, Ibn Sinoga o'xshab bu kishi ham bizning yurtimizda tug'ilgan bo'lsa ham, lekin umri o'sha katta shaharlarda, o'sha paytdagi Sharqning buyuk shaharlari, madaniyat markazlarida kechgan va umrining oxirida o'sha Damashq shahrida o'qishi
vafot topgan. Bugungi kunda Farobiyning asarlari o'zbek tilida qayta chop etilib, uning boy ilmiy merosi xolisona, tarixiylik va mantiqiylik tamoyillari asosida yoritilmoqda. Bu esa alloma asarlarini bugungi o'zbek adabiy tili yutuqlari asosida arab tilidan o'zbek tiliga qayta tarjima qilib, avvalgi tarjimalarni qayta tahrir etib, nashr qilishni taqozo etmoqda. Shu birinchi, ikkinchi renessanslarni yaxshi o'rganib, uchinchi renessansga asos yaratish kerak. Shu yoshlarda bilimlarni kuchaytirib, ularni intellektual salohiyatini yuqori saviyaga ko'tarib, ayni vaqtda ma'naviyatini ham yuksak saviyada rivojlantirish zarurligi haqida mana davlatimiz shu masalalarni ko'ndalang qo'ydi. Bu aynan o'sha buyuk bobomizni g'oyalariga mos tushadigan fikrlar. Xulosa qilib aytganda, Abu Nasr Farobiy kabi buyuk qomusiy alloma hayotini, ilmiy merosini o'rganish yangi O'zbekistonda 3-chi renessans poydevorini yaratayotgan avlod uchun suv va havodek zarur bilimlardan sanaladi. Zero ajdodlar zakosi, ilm ma'rifati hamisha hayot yo'limizni yoritib, avlodlar qalbida faxr va iftixor tuyg'ularini uyg'otib kelgan.